Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Qaranglar, qizlar, klassika topib qo'ydim. Ha, klassika bu, qarang, kelib turib. Mana shunaqa uy o'tib ketadi, mana shunaqa. Bunday kelib turib mana. Uy uy qilib o'tib tomir. Bu yerda yana bitta tugun ham bo'lmagan. Bunaqasini men ko'rmaganman. Ikkita deformatsiya kinking coiling bitta odamda. Shikoyat esa nima? Bosh og'riq. 41-yil hojoni. Qarang, 41-yili. Shu paytgacha bilinmagan, Xudo bilan. Qarang, bitta tomir mana S-образный bo'lgan, kinking mana острый угол и davomi bitta coiling mana петлеобразный bo'lgan. Buni ustiga oyoq ham bor. Mana o'sha tomir. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, videoga like bosib qo'yinglar. Bemor Vadilda. Shu chekkalardan shu kasal topaman doim.